Endi bitta bu eshitganlarim bo'lsa, endi ko'rganimdan aytaman, shu bilan suhbatga yakun yasaymiz. Bir ihsonda o'tiribmiz, xonadonda katta zal bir 60 kishi qarib 60 kishi mehmonlar bor. Uzun sarroqda o'tirgan bir qariya menga tashab qoldi. Domla dedi. Hala bey dedim. Menga sizga bir savolim bor dedi. Xo'p bo'ladi. Bir ustozlarda ko'rganim, eshitganim bo'lsa, javob qilaman. Kitoblarda ko'rganim bo'lsa, javob qilaman. Agar bilmaydigan joyim bo'lsa, uzr so'rayman. Dedim, mayli, men dedim, xo'p dedi. Keyin siz aytingchi menga dedi. Mani yoshim 72 da. Men qaysi gunohim uchun namoz o'qishligim kerak dedi. Atrofdagilar deyarli hammasi astag'firulloh dedi. Astag'firulloh dedi. Men o'zimga muzlab qoldimda. Chunki 72 yoshman deb turibdi-da, og'zidan chiqayotgan gapi qaysi gunohim uchun namoz o'qishligim kerak dedi. Menga shuni tushuntirib bering dedi. Men aytdim, siz o'ylagan domla emasman men dedim. Indami yutib ketadigan domla emasman dedim. Men javobingizni olasiz hozir, yetarlidan oshiqchasini olasiz dedim. Men sizni 72 yoshligingizni endi bildim, o'zingiz aytdingiz. Kim bilan yotib, kim bilan turgansiz, nima yeb, nima ichgansiz, bu menga qorong'u dedim. Lekin bitta gunohingizni bilaman dedim. Bitta gunohingizni bilaman. Shuni aytingmi dedim, ayting. Ayting deb asabiylashib, iloji bo'lsa kelib yoqamni olib ursa-da bir, alamini olsa-da menga. Sizga savolim, 72 yosh bo'lib osmondan tushdingizmi? Yoki sizni ham ona tug'dimi dedim. Ya ona tuqqan mani dedi. Ha yashang dedim. Onangiz tuqqan. Siz onangizni ko'ksidan mazza qilib sutlarini emib qorningizni to'yg'izgansiz. O'sha emgan sutingizni bir 2-3 soatdan keyinmi, 4 soatdan keyinmi orqangizdan shaltaq qilib, axlat qilib chiqargansiz dedim. Sizni gunohingiz shundan iboratki, quloqingizga isirg'a qilib taqvoling dedim. Onangizlarni non yeydigan qo'llarini o'sha axlatga urishga majbur qilgansiz dedim. Majbur tozalagan, shu bolam katta bo'lsa meni xizmatimni qiladi. Agar dunyodan o'tib ketsam, onamlarni Xudo rahmat qilsin deb duo qiladi, namoz o'qiydi deb sizni o'sha xizmatni qarib 2,5 yil qilgan. Yana qaysi gunohingizni aytib beray sizga dedim. Bormi? Yani birortasini aytib beraymi? Dudum boshini mashindoq egdi. Mashindoq bo'lib qoldi. Turib ketgunimizcha na bir narsa edi, na bir narsa ishdida. Mashindoq qotib o'tirdi. Men aytdim, keyin bu yerdagi odamlarga qaradim. Qani qaysi biringlar dedim. 10 kunlik, 1 oyliksizlar to'xtang onajon, qo'lingizni urmang. Men o'zim hojat qilib kelaman deganingiz bormi dedim. Dunyoda bir payg'ambar, bir avliyo, bir qori, bir bormi, bir podshoh, bir vazir, bir boy vachcha bormi dedim. Qo'lini urdirmagan onani. Sizlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'li oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ololmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Lardan shu bolamga yordam berib oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolamni tuzatib oyoqqa turg'izishim uchun sizlarni ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Men ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin.
Yugursun sizlerge yokça bu yan sahavatlı insan bölüp, katta bölüp yurtumuzge hizmet kıladigen bala bölsün ilahim. İnşallah.